Assalomu alaykum hammaga, qalaysizlar, nima gap, tinchmisizlar? Ko'pchilik Turkiyaga kelish haqida maslahat so'rayapti, kommentariy yozyapti, ularga javob berolmayapman. Bugun shunga ozgina qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Turkiyaga kelish unaqa sizlar o'ylaganinglarchalik qiyin emas. Ishlash ham unaqa qiyin emas, lekin bu yerdagi asosiy muammo dokument bilan bog'liq bo'ladi. Dokument qilish anchagina qiyin и anchagina расход ketadi. Основной hozirgi paytda faqatgina öğrenci ikamet izni deydi. Ya'ni студенческий viza, студенческий o'tirma izni olishingiz mumkin. Ya'ni siz universitetga o'qishga kirib va o'sha joyda keyin sizga 2 yilgami, 3 yilgami, 5 yilgami anaqa o'tirma izn qilib beradi va bu har yili uzatishga to'g'ri keladi. Eng qulay va eng soddalashgani mana shu. Ya'ni öğrenci ikamet izni. Qolganlari anchagina qiyin. Ish topish ham unaqa o'ylaganingizchalik oson emas, lekin ish ham topib, harakat qilib ishlash mumkin.